Ha, jigarlar, boshqa akkauntga o'tib oldim. Davay bunda 9 dan 46 tushdi haliganda. Shuni bu ko'tarib ko'raylik. O'xshasa o'xshadi, o'xshamasa жалко emas-ku 46. Davay 39lik. Normani berib qolar. Qani ochmaydi-ku Wi-Fi'ingiz, internetingiz. Mana shular berib hech bermaydi shular. Yo'q, bo'lmasa mana bular. Фу, блядь. Нормально, пиздец. Sertifikatini berganda вообще нормально bo'lardi. Нормально endi buni to'xtanglar. Sotib yuboray, похуй, sotib turib open case qilamiz. 75lik bormi? Давай 69lik ochamiz. Tushsa tushdi, tushmasa o'zimizni gap. Нахуй. Qani nima tusharkan bu yerdan endi. Mana shular tushib bersa ham kayf. Normal. Vu, блядь, 489, o, блин. 69 dan 489 omadli open case ko'ryapsizlarmi? Mana sizlarga haqiqiy omad. Ko'ryapsizlarmi omadi, братишка lar? Voy, блядь. Haligini ham hozir ham omad keluvdi. Yana omad keldi. Bir shu bugun вообще omadli kunim bo'ldi-da bugun. Hozir to'xtanglar. Omadli bo'lib ketdim-da bugun. 13 73 to'xtanglar, chitib qo'ydim. Haligini, блядь, 89ni 200 oldim. Бля. Вообще omadli bola bo'lib ketyapman e. Video shuni boshlamasdan tugaydi-ku. Nima bo'lyapti, братишка lar? Tugadimi endi? Hozir ko'rdinglar, normani tushib berdi. Endi ikkinchi akkauntga o'tib oldim. 99ga oldim, ikkita akkauntga ko'ramiz endi videoni. Yana bitta akkauntda bor, o'shani ochib. Keyin tushganiga ham ko'ramiz. Yaxshi, 82. Buni olib qo'yamiz. Narigi akkauntga o'tamiz endi. Shu akkaunt open case qilamiz. Давай ochamiz. O'rtacha ikkitalik, bittalik, давай. Open case ko'ramiz agar nima tushsa ham. Men tushadimi, 200 tushadimi, farqi yo'q. Hozir open case qilamiz. Normani bersa bir 200-300 qilib chiqazib olaman. Давай buni olib open case qilamiz endi. Давай buni endi open case qilamiz. Shaxsiy kabinet. Caselarga o'tib bitta 67 ligimi bo'lishi kerak. O'shani ochib ko'ramiz, давай. Qani 67lik. Pastroqda shekilli PUBG'daydi u, давай PUBG'da shekilli. Да, PUBG'daydi. Qani u PUBG'ga o'ta olaylik, hozir ochib o'shani normal tushishi kerak agar. Messi o'tgan safar 300 ming bervordi o'shani. Shu akkauntda emas, boshqa akkauntda. Keyin agar shu video ko'proq layk qilsa, 60 o'ynaymiz. Давай ochaylik shuni. Bu drop ishlasa drop yo ishla. Давай ishladi. Endi o'rta shaf ochamiz. Mana shu 400 bersa ham yaxshi, lekin 451. U нормально, братlar, нормально. Ha, bo'ldi, videomiz tugaydi o'sha. Chunki нормально chiqazib oldik hozir. Bitta 99 promokoddan ko'tarib нормально tushirdik. Mayli, братlar, rahmat hammalariga. Videoga layk bosib, obuna bo'lib qo'yamiz. Yaqinda hamkorlik olamiz.